Assalomu alaykum YouTube. Bugun sizlar bilan fermer okalarimiz uchun, dehqon okalarimiz uchun zo'r kultivatorlarimiz, ya'ni mata kultivatorlarimiz haqida gaplashamiz. Narxi $300 boshlanadi eng arzonini. Bu yerda hozir bitta tepasini ko'rsatib o'tib ketaman. 4 800 ga 7 ot kuchi, 8.5 ot kuchi, 5 800 kub vaqtingizni olmayman. Tez-tez aniq narxlar bilan ko'rib o'tib ketamiz. Xo'p, bu 8.5 ot kuchi, bu kattaroq varianti 8 million so'm ekan. Mana mana bu necha ot kuchi? Tak. Bu 9.5 ot kuchi 11 million 200 ming so'm, ana kattasini hozir ko'ramiz. Undan oldin mana mana bu monsterlarga e'tibor beringlar. 9 million 400 ming, 9 million 700 ming so'm. Hammasi benzinli, juda ham ulkan. Mana mana bunlari dizelli. Dizelli endi bilasizlar, benzindan 10 barobar kuchli desam adashmagan bo'laman. Narxi 9 million 800 dan tepaga qarab ketadi, 10 milliongacha. Xo'p. Shuni tegidan o'tib ketamiz. Frezalari bor, pluglari bor, ham bor. Mana mana bunisining pulugi bor ekan, 11 million 200. Bunda ham pulug bor, bunda ham pulug bor, frezalari bilan billa. Buni orqasiga telechkaga solib, bemalol viloyatda yurishganini ko'rganman. 12 million so'mga mana mana bu 13 ot kuchi benzinli kultivator. Eng arzoni $300 turadi. 7 ot kuchi benzinli, faqat frezasi bor bo'ldi. Dehqon akalarimizga bedalani, yantoqlarni misol uchun, yovvoyi o'tlarni o'rish uchun mo'ljallangan gazon o'radigan apparatimiz. Trimmer deymiz, ama Rusamatakasa deydi. $42 boshlanadi. Bunaqa narxlarni boshqa joydan bemalol qiziqib ko'rishingiz mumkin. Benzinli, dvuxtaktni. Ularning yangicha varianti chiqqan, chetiroqtaktni, moy отдельный, benzin отдельный. Uni ovozi ham past, vibratsiyasi ham past, lekin motor mushni bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin assortiment bomba. Endi mana mana bu apparatga e'tibor beringlar. Honda motor original qo'yilgan. Bu narsa nima narsa? Bu gazonlarni rulon kesib, masalan uchun tez bu joyga o'rnatish kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasam gazon poli yotqizish kerak bo'ladigan bo'lsa, gazon biznesi bilan shug'ullanadigan okalarga kerak bo'ladigan gazon kesadigan apparatimiz. Narx qancha? 35 million so'm. Mana mana shu yangi bizneslardan bittasi. Ko'pchilik bilmaydi gazon biznesini, o'sha uchun gazon ekib, hozir ko'pchilik misol uchun yaxshi maktab bog'chalar qurilyapti, sirasi poliyasiga eksa u chiqadimi yo'qmi degan savol bo'lmasligi uchun katta poli ekib qo'yishadi. O'sha poliyadan kesib, maktab bog'chalarga qurilayotgan payti budjetdan sotiladi. Xo'p, undan tashqari yama bo'rlarimiz uchun fermerlarga mana daraxt ko'chak ekish uchun mo'ljallangan. Buni har xil razmerlari bor, 80 tali, 100 tali diametrli. Tez-tez yetib o'tib ketyapman, sababi cho'zilib ketmasin, vaqtingizni ko'p olmasligi uchun. Bu yerda tak, almazli bo'rini har xil ko'rishingiz mumkin. Konditsioner hozir ustamasi qilaman desangiz, bitta konditsioner 300 mingdan 500 minggacha. Agar kattalari bo'ladigan bo'lsa, ana ularni $100 qo'yishar ekan. U mana to'rburchaklarni. Mana shu misol uchun joylarni teshib beradi. Yoki bo'lmasam kanalizatsiya tepada dimoxodlarni ochish uchun qolib ketgan, misol uchun qurilishda ochilmay qolib ketgan joylarni mana shu chiroyli qilib ochib, hech qanaqa vibratsiyasiz perforator bilan tezsizlik yangi navostroykalarni misol uchun sifati qochishi mumkin deb ko'pchilik endi aylantirib dumaloq qilib teshuv bilan teshyapti. Endi perforatorlar uzun modadan qovatdi desam adashmagan bo'laman. Mana mana bu yerda koronkalari bor, nasoslar bor do'konda, pilisoslar bor, karcherlar, eng zo'r karcherlar mana mana bu karcherlarni qaranglar assortimentini. Arzon narxlarda yana o'ylashingiz mumkin, bu do'konlarda qimmat bo'ladi. Yo'q, unaqa emas. Bozorlar bilan bemalol borib, narxlarini solishtirib ko'rishingiz mumkin. Misol uchun mana Husqvarna biz ofitsialni O'zbekistonda birinchi qo'l bo'lamiz. Boshqa joyda misol uchun topolmasligingiz aniq. Bo'shlar bozorlarda sotilmaydi, original bo'sh. Misol uchun arzon instrumentlar desangiz, arzon instrumentlar mana bizda do'konda $16 shurpa yurtda boshlanadi. Mana mana bu drelimiz misol uchun $9 $10 ham emas. Mana mana shurpa yurtlarimiz juda ham zo'r, 5-6 kishi shurpa yurtlar. Xullas bu yog'iga to'xtalmayman. Bugungi temamiz mana nasoslar, nasoslar narxlari bilan bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketay. 625 ming so'm, 884 ming so'm. Mana mana bular quyuroq bo'lgan suvlarni ham, ya'ni balcho deymizami, o'shalarni ham bemalol tepaga olib chiqib bera oladigan 1 million 80 ming turadigan nasosimiz. Bu suv uchun emas, mana teglar ochuv, ichidan nima deydi, maydalab o'sha musorlarni ham tepaga olib chiqib beradi. Qo'pol qilib aytganda axlatni ham tepaga olib chiqib bera oladigan nasosimiz. Mana sizlarga. Bular endi suv uchun. Loyqa suvlarini, misol uchun, poliyalarni sug'orish uchun mo'ljallangan. Mana buni nima deydi, bizda kachalkali deydimi? Mana mana bu 1 million so'm turadi. Xullas 884 mingmi? 884 ming, 1 million 390 ming, sirkulyatsion nasoslar 540 ming so'm, 700 ming so'm, 800 ming so'm, 845 ming so'm. Mata pompalagan albat,
3.540.000 bu kattası 100 TL'ye 3.000.000 bu yam şu iken 2.000.000 sonu bana mağamba bu yam 100 mü? Bu yam 100 iken değil mi? Ben bu bunu mu için azam razı kattı bu? 1.5 milyon 1.5 milyon mağaması 3.540.000 motoru da mı abiyon mu? Ben böyle 100 ku mağam benim 100 mağam benim 100 iken ben bu kattı iken bu kişinin aralığı için şuna kalın değil mi? Motor mu için iken bunda ben bunun içinden şalan kem çıkan rol falan A bağın içinde neç metre? 100 20 metre 100 diametreli uzunu şılan kesiyem çıkardı. Xullas hemen arsası bağır. Peynirle maşinasını yakışık uğradığın insanlı uçun. Xullas bugünkü mazumuzu 5 minutke zorga sığdırdık. Yine kanakam malumotla kere böyle diyen bursa pastik nomiyle gel okuyge çıkıp kere uğursayla böyle de. Sağ buluyla, salamat buluyla, sıla bulan, best bulsun.